Sizni Cobaltingizga shu paytgacha нормальный summa ketdi. Ranglari shunaqangi o'zimga yoqdi. Hali дальше расход ketadi. Ya'ni 5000 dollardan 6000 dollargacha. Diskani O'zbekistonda yo'g'idan taqamiz, заказ qilib yuborganman. Salonlari go'zal bo'ladi. Akalar, avtozonga kelganman hozir, motori yo'q. Motorga akam mehrni qattig'ini berib qo'yganman deyaptilar. Motori tayyor qilib qo'yganmiz, stok holatda. Faqat bitta но si bor, aka. Gazni olib tashlash kerak shuncha mehnatga. Gazni olib tashlaydigan bo'lsa, gaz sizlarga hadya bo'ladi. Kommentariyaga xohlagan so'zingizni yozing. Eng ko'p layk yig'gan insonga gaz hadya qilinadi. Inshaalloh, aka, qanchalarda keling? Bir kunda qilib beramiz. Inshaalloh, bir kundan keyin ko'rishamiz. Cobalt motori tayyor bo'libdi-yu. Zavod qilishdan oldin Valvoline moyidan quymasa bo'lmaydi. Mana qarang, rangi ro'yini ko'ryapsizmi? Вообще go'zal-u. Aka, zavod qilamiz ham. Hozir siz buni ovozini eshiting, вообще maza qilasiz. Ovozlaridan aka soatda ishlayapti-yu. Aka, полный ходовой lari bo'ldi. Yutib olgan odam maza qilsin deb полный ходовой larigacha qilib qo'yganmiz. Maza qilib haydashadi. Akalarimiz ham, avtozonli akalarimiz baraka topsin. Mashinani hech qanaqa ishi yo'q, akalar. Sizlarni mashinanglarga bekordan bekor Valvoline quymadik. Sababi Valvoline moyini Dexis 1 Gen 3 aynan hozircha Valvoline moyda bor. Gen 3 nima beradi deydigan bo'lsanglar, yuqori tekshiruvlardan keyin beriladigan ruxsatnoma. Akalar, nima deyman, mehr ko'zda dil xirali bo'lmasa, moyi quyishga quydik. Endi nima qilamiz? Aka, salonni полный tikamiz, diskalar taqqandan keyin kimgadir berib yuboramiz. Kim yutib olsa ham maza qilib haydaydi.